Vay yanını. Uralıysan mı bitti de? Baş kes sikut. Buna kızla iman yok. Sen kresel çıkma oğlum. Benim los ki hunka kafa benim. Kafa. Ey kaka. Bo'lmadi, bo'lmas ekan. Qara, qizlarga ko'cha ko'rgan gapini o'ylab topadigan bo'lsa yoqadi. Qani, bor, bor. You have to believe me right now and you will. I'm about to be the last you need to come. Shaqqa o'zingni ko'ringlar, bas. Barcha qani? Yaxshi qiz. Men sizni navbatdagi konkursimga asosiy homiy qilib qo'yaman. Yoring o'qoling panjarali du. Shu jonimga tegib ketsam bilan yuraverish. Mani orqamdan bilasanmi? Sparkda yuradigan, Nexus ichida, Gentra'da yuradigan qizlar orqamdan yalinib yuradi. Doniyor aka, men siz bilan gaplashing, men siz bilan gaplashing deb. Cho'nsam, sen bilan mana qa parkda burchak surchaklarda archalarni oldida uchrashib yuraverish jonimga tegib ketdi. Men ham qizlarim bilan borib restoranlarda cappuccinolar ichib, bladnoyni yoqib o'tirish menga ham yoqadi, cho'nsammi? Sen bilmiyman qanaqa qizsan, lekin menga shu oxirgi payt yoqmayapsan. Men o'zimga sastayana normalni chotki bitta takoy qizni topaman. Gap qisqasi, ana mashina olmoqchiman yaqinda. Voy, nima? Kuldirmagin meni, kuldirmagin. Sen mashina olishing filli uchishi degani yo'q, mana buni qarang. Atrofingda pashchil uchuruvchini, pashchi ham biladi qatti uchishi. Karochi, gap qisqasi, men bo'ldi. Sastayana chotki qiz topaman, senga mamindo bord. Sokine metro geçe taşap boy. Senge mamın da bor. Yusuf Paşa. İyi dur dur dur. Kuş geldi değil mi? Tayyar mısın? Aslında şey. Aynadan taşa vurur. Cine adamı tut. Hayt oynadasan sen. Üçüncü oyna he açu. Taşa taşa. Ya bu da nasıl ya? Ya ya ya. Tohta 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 taşa mı dur cinnim sen kalın gördü ama üç kere yaptı. Run. Bilmadim, men lekin oyimga soat 10 da uyga kelaman deganman. Qorning ochmi? Steyk obering. Bilmadim, o'zingizga qimmatli qilib ketmasa bo'ldi. Jonim mana. Qo'ysiz-chi. Hey, o'g'il, chaqirib ichkim kelyapti, yuring, ichkim. Vaqti ko'rdingmi? Bo'ldi, mana ishga borishim kerak. Men har doim shunaqa qilasiz. Yo'q, ichkim kelyapti mana. Men ichkim. Odam emasmi? Ay, mana bu ham keldik. Rahmat, sizga ham rahmat. Bugun ko'p shunaqangi zo'r o'tdi. Mayli, bo'lmasam siz ham yetib ola qoling, uydagilaringizdan gaplashing. Uyga borganda yozib qo'yishingizdan chiqmasin. Aga. Jonat taklif qilmadi uyga.